Assalomu alaykum yurtimiz va xorijda bo'layotgan muhim voqealar tafsiloti bilan efirda xabarlar studiyada Hurmat Oy Nurmat va avval bugungi dasturimizning qisqacha mazmuni bilan tanishib oling. Laylakda sel sababli favqulodda holat joriy qilindi. Xalqning ikkinchi marta takrorlanayotgan seldan keyingi holat qanday? Jalolobod shahrining yangi meri saylandi. Shahar rahbarligi uchun kurashgan ikki nomzodning qaysi biri deputatlarning qo'lloviga ega bo'ldi? Iyun voqeasiga 8 yil o'shda voqea qurbonlari xotirlandi. O'sh shahrining markaziy bozori tartibga keltirildi. Bolalar bizning kelajagimiz, o'zganda kam ta'minlangan bolalarga e'tibor qaratilib, yordamlar ko'rsatildi. Iyun kuni Laylak rayonida sel bo'lib 16 uy, bir bolalar bog'chasi binosini yaroqsiz qilgan. 50 uyning hovlisiga sel kirib, qum va shag'allar to'lgan. Hozirda sel oqibatlarini bartaraf qilish ishlari olib borilib, tuzilgan komissiya zararni aniqlamoqda. Yaroqsiz uylarning egalari qayerga borishni bilmaydi, ularga qanday yordam beriladi? Navbatdagi lavhada so'z bo'ladi. 9-iyun kuni sel Qatron qishlog'idagi Karamat Do'smatovaning uyiga ham zarar yetkazdi. 2 soat davom etgan sel uy atrofini qum shag'alga to'ldirgan, suv toshqini oynalarini sindirgan. Uyning ichiga kirgan sel suvlari devorlar bilan birga ro'zg'or buyumlarini ham yaroqsiz holga keltirgan. Narchaqqa o'tib ketsak, narchaqda bir daryo, bir yoqda bir daryo sel ketdi. Shunday qatqonga yetib nima bo'lmay qoldi. Buga endi shuni Tamarqani bergan bizga murun eskertuvam bergan emasdi. Eskertu bergan emas, shuni bergan adamlar javobga tortilish kerak bizga. Bu uyda ham zo'r qo'shi eldin kuchi menen zo'rdin zo'ri menen bitirganmiz. Qatran qishlog'idagi selda qolgan 30 ta yer maydoni bundan 20 yil avval berilib, xavfli ekani hisobga olinmagan. Bugungi kunda seldan jabrlangan 6 ta uy bungacha biror marta ham ogohlantirish olmagan. Biz köçede kaldık, uyusuz kaldık. Gel birevi de küzgeçe, nüysalı, kışkaçe, nüysalı dedi. O karacatlı yetişmeyi. Şu an kandak kaldı, benim bette caşak kaldı. Sel Qatran qishlog'idan tashqari Laylakning Qorasuv, Sumbula, O'zgarish va Qo'rg'on, Laylak, Qoraquloq qishloqlarida ham ro'yxatga olinib, jami bo'lib 16 uyni yaroqsiz holga keltirdi. 55 ta xonadon hovlisiga sel suvlari kirgan, uylari yaroqsiz holga kelganlar chodirlarga ko'chirilgan. Kecha qulari bo'lim emasining ministrligining departament tarafidan Nanitorun departament tarafından şu köçürüğü emeleyen kortunuz çıkıp hazır şu palatkalar tizili vatat, kurulu vatat, 8 palatka kurulu vatat. Hazır şu köçürüğü emeleyen cürü vatat, cümüşta cürü vatat. Bugün önce köçürüyoruz, buyursa. Jabrlanganlar uylarini sug'urta qildirmagani uchun moddiy tomondan yordam berilmaydi. Ular uchun yer ajratilgani bilan biroq moddiy imkoni yo'qlar qishgacha uy solib kirishga ulgurmaydi. Ularga hashar yo'li bilan yordam ko'rsatiladi. Jer masalasi bugungi kunda Qatran aymog'indagi atayin transformatsiyaga muhtoj yerlarda biz hozir jo'g'ori qo'rg'onlar bilan sulashuvlar yurgizib o'tamiz. Agar jo'g'ori qo'rg'onlardan organlar tarafından чечим ыкчам кабыл алынып калса, Кудай бирсе ушул Катран аймагын караштуу жерлерди трансформация аркылуу бөлүп берүү мүмкүнчүлүгүн карап жатабыз. Сел натыйжасында Карасуу кышлоолордогу Акчир балалар бакчасы ham яроксуз халга келди. Энди балалар кышлоо hükümeti tarkibidagi choyxonaga ko'chiriladi. Hozirda Laylakda favqulodda holat e'lon qilinib, sel natijalari bartaraf qilinmoqda. Sel zararlari maxsus komissiya tomonidan hisoblab chiqilyapti. Jalolobod shahriga yangi mer saylandi. Bu xizmat uchun shahar kengashining Atajurt fraksiyasi va ko'pchilik koalitsiya bittadan nomzod chiqargan. Saylovga umumiy 30 deputat qatnashib, yopiq turda ovoz berildi. Natijada deputatlarning ko'pchilik ovozi bilan olgan nomzod g'olib bo'ldi. Saylovning borishi bilan navbatdagi lavhada tanishasiz. Jalolobodda mer vazifasiga ikki nomzod ko'rsatildi. Ikkisi ham Atajurt fraksiyasi vakillari. Shayirbek Tashiyev fraksiyadan taklif qilishgan bo'lsa, Muratali Tag'ayevni ko'pchilik koalitsiya tomonidan nomzod qatori ko'rsatishgan. Saylov natijalariga ko'ra deputatlarning 18 ovozini olgan Muratali Tag'ayev mer bo'lib saylandi. Shayirbek Tashiyevga 11 deputat ovoz bergan. Bir deputat esa ikkisiga ham qarshi bo'lgan. Yana bir xalq vakili esa ayrim sabablarga ko'ra saylovda ishtirok eta olmadi.
Мындай мурунку шайлоолордо болгон эмес, мисалы көпчүлүк менен мэр шайланып келген. Мында азыр мына 11-18 деген бул баягы реалдуу цифра да. Тем более мунун ичинде бирөөнө каршы дегенчи. Буйруса мынагы Тагаев Мураталы Абдыкарович Жалабат шаарынын жакшы мэри болот деп мындай ишеним менен айтсак болот, анткени көпчүлүк добушту чыны менен эле алды. Бул вакытка чейин Жалал Абад шаар кеңеши раиси болуп келген Мураталы Тагаев кызматыдан өз аризасына көрө алынып, мэр вазифасын бажара башлады. Яңы сайланган шаар рахбары бул вакытка чейин башлаган иштерин давам эттирген холда шаар инфраструктурасын ровожлантырышын таакидлады. Мен 100 күндүк программамдын ичинде мынабы Жалал Абад шаарындагы алгачкылардан болуп курулуп аткан өтмөктүн аягына чыгарып бүтүрөм. Сиздер менен Кудай буйруса чоң ачылышын кылабыз. Андан сырткары мына Газпром ишканасы менен бүгүнкү күндө чоң ири мына спорт зал түшүтөт. Ушул 100 күндүк программанын алкагында бул имаратта бүтүп, сиздер менен чогуу ушул эгемендүүлүк күнүнө шаарга чоң бир белек болот деген чоң ишенчтемин. Шайыр Бекташиев эс ракибиге муваффакыят тилады. Мэрликте кылмакчы болгон иштерин халк вакили катары бажарышка аракет кылышын таакидлады. Мыйзамды утулушту дагы билиш керек, мыйзамды утушту дагы билиш керек. Анан кийин жигит киши жанагы утулуп алып эле ар түрдүү сөздөрдү айтканда болбой калат. Чынында көп добуш алды бизге караганда. Значит, биз ошого макул болушубуз керек. Такитлеп отсек, шахар кеңеши раиси мэр болгону сабаплы унун орнуна КСДПдан Айбек Жолдошов раис болуп сайланды. Мен өзүм биргеликте шаарды көп алдыга жылдырабыз деп. Марказий сайлоо комиссиясы вакиллери сөзлөргө көрө сайлоодон кийин 3 күн муддат ичинде номзодлор ариза менен мурожаат кылышлары мүмкүн. Уларнын кошумчасына көрө сайлоо канун бузарликлерсиз өткөн. Эслатып өтсөк, бүгүнгөчө мэр вазифасындагы Салайдын Авазов 25 майда өз аризасына көрө кызматтан азат кылынган. Yil июнь voqeasida O'sh shahrida halok bo'lganlar xotirlandi. Ularga Qur'on o'qilib, yaqinlarini yo'qotganlarga hamdardlik bildirildi. Marosimga birinchi vitse-premyer-ministr, O'sh shahar meri, mahalliy hukumat vakillari, halok bo'lganlarning yaqinlari qatnashishdi. O'g'il-qizlaridan ayrilgan onalar ko'zlariga yosh olishdi. Qirg'iziston Respublikasining birinchi vitse-premyer-ministri Qubatbek Boronov o'zbek xalqi bilan bordi-keldi munosabatlari bor qo'shni xalq ekanligini bildirdi. Bundan tashqari ayrim kuchlar o'z manfaati uchun millatlar birdamligiga tahdid qilib, qayg'uli kun bo'lganini eslatib o'tdi. Hozirda ikki millat ham birdamlikda yashamoqda va hukumat tomonidan bo'lgan g'amxo'rlik ham on davom etayotganiga to'xtaldi. 28 yildan beri nima o'zgardi desa, mana yildan biz unutmoq yashab qolganim, mana kelib uylarga borganda, burun har boshqa bo'lib, boshqa buno көчөлөрдө же болсо частнойлөрдө чыгандардын баардыгы баягы келген жардамдардан мамлекеттин эсебинен курулуп берген үйлөргө чогулар жасап мына эки бүтүндөн камыр жумур болуп чогуу жашап атканын көрүп атабыз да. Ош шаарынын марказий базарында 80 жакын савдо расталары алынып, жол 6 метрден 9 метргече кеңейтилди. Базарда савдо кылганлар өз маблаглары эвазиге үстүн хам жапышмакта. Бүгүн янгынга каршы ходимлар махалля hukumat вакиллери менен биргеликте махсус машгулат өткөзүштү. Авалроок от өчүрүш машиналары кире алмаган базарга бүгүн токтоосуз кирип келди. Батасын навбаттагы лавкада танышасыз. O'sh shahrining markaziy bozorida bundan keyin yong'in sodir bo'lsa, tilsiz yovni o'chirishning imkoniyati bor. Chunki bozor kengaytirilib, yo'lni to'sgan savdo rastalari olindi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, bundan 2 oy avval o't o'chirish xizmati maxsus mashg'ulotlarni olib borib, bozor ichiga kira olmagan. 10 kunning ichida atayin o'rt xavfsizligini qamsizlov bo'yicha O'sh shahar meriyasi tomonidan tuzilgan komissiya ish olib bordi. Bugungi kunda borbordik bozorda joylashgan 790 соода түйүндөрүнүн ичинен 411 контейнерлер кесилип, 6 метр аралыктагы өрт өчүрүүчү машиналар кирүү үчүн там жолдор ачылды. Андан сырткары базардагы 8 проход ачылды. Bozorni tartibga keltirish harakatlari may oyining oxirida boshlanib, savdogarlarning noroziligiga sabab bo'lgan. Buning uchun bir guruh fuqarolar O'sh shahar meriyasining oldida mitingga chiqishgan. Ammo maxsus tuzilgan komissiya savdogarlar bilan bir fikrga kelib, bozor talabga javob beradigan darajaga yetdi. Mahalliy hukumatdan buyruq olgan savdogarlar o'z mablag'lariga ustini ham yopishmoqda. Shu bilan birga
савдо расталарнинг эшиклари ҳам ичкариги очилиб йўл тосмайдиган бўлди. Ушул жаңгича бўлиб, эл ўзгариб ўтади чиндигида. Мына жолдун аралигин 6 метр қилиб ачдик. Ашықша контейнерді қырттык, үстүлөрүбүздү арка қылып, өзүбүздүн чөнтөгүбүздөн жасап атабыз. Мына үстүбүздү мурда материалдар менен, клёнкалар менен жаап алат элек. Азыр болсо эми үстүбүз жабылып, арка болуп, ошол машинада кенен өтөт, анан соода кылганы келген адамдарга дагы ыңгайлуулук жаралып, өзүбүзгө дагы жакшы болду да. Ортада жайлашкан 56 контейнер ва 23 орын алынды. Уларга хусусий базарлардан раста тавсия этилгени билан, у ерге барышга көпчилик макул болмады. Базар рахбарияты уларга көчмө савдо расталарыга рухсат беришти. Шу билан бирге базар көчөлөргө хам асфальт төшөп бериш таклифи киритилаётганын билдиришти. Биз азыр ушул маселени мына комиссияга коюп атабыз. Будан кийин эми үстү жабылып калды, жаан-чачында тиги бу мындай баягындай шартка бир жолу шарты менен болсун деп биз азыр ошо сунушту киргизип атабыз. Ошо асфальтты берип коюш боюнча эми аны мэрия чечет аны ал маселени. Эслатып өтсөк, Ош шаарынын баш режесиге бинаан мазкур базарынын орны истирахат багыга айлантырылды. Махалле өкмөттөн билдиришче базарны жылдырыш туурасында карар кабыл кылышты. Энди көчүрөдүгөн жер аныкланса, шаар депутаттарынын сессиясында көрүп чыгылады. Уларнын ырозылыгы менен марказий базар шаар четиге чыгарылды. Умида Мирзабаева, Чынарбек Алыбеков, Нурсултан Абдикерим уулу, Ынтымак. Қыз алып қочыш бұ жинайат шундай нам билан тадбир Ош давлат юридика институтида ташкил қилинди. Йиғинга дин ходимлари, ҳуқуқ ҳимоячилари чақирилган. Улар институт талабаларига қыз алып қочишнинг салбий томонлари бўйича маълумот беришди. Шунингдек талабалар қизиқтирган саволларга жавоб олишди. Институт жамоаси энди ҳар бир гурухда муҳокама уюштиришни режалаштиришмоқда. Ta'kidlab o'tsak, jinoyat va jazo kodeksining 155-moddasiga ko'ra, qiz olib qochganlar 7 yilga ozodlikdan mahrum qilinadi. Negizki, bu ish-choraning o'tkazilishining maqsadi азыр өзгөлөр көрүп атасыңар, азыр кыз алып качуу боюнча тез көрүнүштөр болуп атат. Ушуну ушул студенттерге жеткирүү. Жаш биздин студенттерге албетте бул студенттерге эң керектүү деп ойлоймун. Нике учурунда нике түзүүчү муллалар жөнүндө айтылат. Негизинен ушул темага ылайык келген баардык тармакты биз аны маселелерге карайбыз. Ошнин Папон кышлоо худудунун тургунлары ортыкча каражатларга каршы. Бу бойынша кышлоо hukumatının Кызыл Байрок кышлоогунда йыгын өтүп, унга 200ге жакын киши иштирок этти. Асосан маблагдан самаралуу пайдаланыш менен ортыкча каражатларга жол коймаслык маселеси мухокема кылынды. Йыгында көпчүлүктүн коллоо менен вафат эткен адамдардын 40 жылдыгын өткөзмөслүк кабыл кылынды. Бу жараяндын бажарылышын депутаттар оксоколлор кеңешинен иборат 20 киши назарат қалады. Бу вақтгача мактаб бүтүрүүчүлөрнүн 10-20 жылдык тадбирлерин ташкил кылыш такыкланган эди. Кете турган расходторду ушул башка саап иштерге жумшасак болот экен. Негизги ушу Куда кааласа ойлогон оюбуз, ушул иштерибиз ишке ашат деген ойдобуз. Ушу аксакалдардын колдоосу менен, жаштардын колдоосу менен бүгүнкү чогулушту жыйынтыктадык. Озген шахрыда 72 нафар кам таминленген балаларга байрам ташкил кылынды. Ош облыст козияты Озген шахар кенгешинин депутатлары билан биргеликте мазкур тадбирни өткөзүшнү режалаштырышкан. Ташаббусчулар балаларны шахардаги истирохат боғларыга алып барып, музкаймок ва совғаларды беришти. Балаларны кувантырган байрамга биздин ижодий гурух гувох болуп кайткан. Бу гал Тажи Мухаммад балалар дам алыш жайы ташриф буйурганлар үчүн бепул хизмат көрсөтөт. Бу жерге Өзгенин Мырзаке кышлоогунда жайлашкан балалар үйдөн 72 нафар жаш өсмүрлөр келишкен. Мындай моменттер көбүнчө биринчи июнда болот эле, бирок жакшы адамдарыбыз көп экен, сооп издеген адамдарыбыз көп экен, балдарды көрүп ошолорго бир кичине бир ырахат тартуулай деген адамдарыбыз көп экен. Вот ошонун натыйжасында ушул жерге келип жакшынакай маанайда дем алып атабыз. Tadbir davomida bolalarga muzqaymoqlar tarqatildi. Shu bilan birga kiyim-kechaklar ham hadya qilindi. Internatda 18 yoshgacha bo'lgan bolalar tarbiyalanadi. Ayni vaqtda bu yerda 183 nafar voyaga yetmaganlar bor. Taj Muhammad Baldar parkinda o'ynatyapmiz. Ko'ngildir ayvay ko'tarilib, balalar suyunayotgan uchuru hozir. O'shani bilan birga kiyim-kecha dagi beruv bilan anan iftar dasturxonun uyushtirilgan. 120 кишиге, 120 кишиге ал жерде матайын алып келген ага эжекелери бар, жана уюштуруучулар бар, жана ошол жерде 72 интернатта окуп аткан балдар бар.
Bolalar uchun bayram tashkil etishga, shu bilan birga ularni kelib ketish yo'l kirasi va kechki sayrining barchasiga o'zgan shahar deputatlari ko'maklashgan. Biz jilimiz shu bolalarni shu parkka o'ynagani chaqirib turamiz. Shu bolalar attraksion o'yinlarni o'ynab, kichina tamag'ash og'iz ocharga uyushtirib qo'ydik. Hayit arapasi yaqinlashtirgani bilan kichina bolalarga belaklarimiz bor. O'zgan shahar kengashi deputatlari bu kabi tadbirlar bundan keyin ham har yili davom etishini ma'lum qilishdi. Bungacha oblast qoziyati mazkur tadbirni homiylar ko'magida uyushtirib kelgan edi. Shavkat Begumarov, Maratbek Akimbek o'g'li, Argen Qalbek o'g'li, Intimoq. Dasturimizni xalqaro xabarlar bilan davom ettiramiz. Avval dunyoda bo'layotgan so'nggi voqealar bilan qisqacha tanishib oling. Tojikistonning sanitar-epidemiologiya xizmati Qozog'istonda meningokok infeksiyasi kuch olgani sababli Dushanbe aeroportida qo'shimcha oldini olish choralarini ko'ra boshladi. Muassasa rahbari Mizrob Nizomovning aytishicha, bunday choralar mazkur kasallik kuchayotgan Qozog'istondan Tojikistonga deyarli har kuni bevosita qatnovlar amalga oshirilayotgani tufayli ko'rila boshladi. Aeroportda sanitar karantin nazorati o'rnatildi, harorati baland bo'lgan kishilar teplovizorlar orqali tekshirilmoqda. Mabodo kasallik borasida shubha paydo bo'lsa, u holda yo'lovchi shifoxonaga yuboriladi va u yerda uning ahvoli tekshiriladi, dedi Nizomov. Uning aytishicha, bugungi kunda Tojikistonda meningit bilan kasalxonaga yotqizilganlar yo'q. Qozog'istonning qishloq xo'jaligi ministrligi Rossiyaning bir nechta kompaniyasi mahsulotlariga vaqtincha cheklov joriy qilganini e'lon qildi. Ministrlikning rasmiy saytida bunday qaror qonunbuzarliklar aniqlangandan keyin qabul qilingani yozilgan. Ma'lumotga ko'ra, rossiyalik 4 tovuq fabrikasining mahsulotlaridan coliform bakteriyalari va salmonella topilgan. Ministrlik tomonidan mahsulotlariga taqiq kiritilgan kompaniyalar ichida kolbasa tayyorlagan Tsaritsina korxonasi ham bor. Qozoq tomon ma'lumotida tovuq go'shtidan tayyorlangan degan mahsulotlardan cho'chqaning DNKsi topilgan. Qozog'istonning bu taqiqi rasmiy Moskvaning qozoq kompaniyalarining sut oziqlariga vaqtincha cheklov kiritishni rejalashtirayotgan vaqtga to'g'ri kelmoqda. Bu vaqtgacha Rossiya qishloq xo'jaligi nazorati organi 1-iyuldan boshlab Qozog'istonning Tayinsha Astiq deb va Mol produkt kompaniyalari mahsulotlariga taqiq kiritilishini bildirgan. 13-iyunda avval Shimoliy Koreya lideri Kim Chen In, so'ngra AQSh prezidenti Donald Tramp 12-iyunga belgilangan tarixiy uchrashuv uchun Singapurga keldi. Ikki liderni ham Singapurning tashqi ishlar ministri Vivian Balakrishnan kutib oldi. Singapurga yo'l olishdan avval Tramp bayonot berib, optimizm kayfiyatida ekanligini aytib, shu bilan birga Kim bilan bo'lib o'tadigan muzokaralarning birinchi daqiqalaridanoq Shimoliy Koreya yetakchisining bitimga erishish borasidagi niyatlari jiddiy ekanligini his qilishini ta'kidladi. AQSh bilan Shimoliy Koreya rahbarlarining uchrashuvi bo'lishi mumkinligi haqida birinchi marta shu yil mart oyida aytilgan edi. Unda diplomatlarning ko'pchiligi bu uchrashuvning ehtimolligi juda past ekanligini aytsa, Vashingtondagi manbalar Tramp bayonotlar kerakligidan gumon qilmasligini bildirgan. Avstraliyaning Queensland shtatida 6 kundan beri bedarak bo'layotgan sayyoh topildi. U tirik va hozirda shifokorlar nazoratida. Janubiy Koreyadan kelgan 25 yoshdagi qiz tabiatni suratga olish uchun yolg'iz o'zi toqqa chiqqanicha bedarak yo'qolgan edi. Avstraliyada bedarak yo'qolgan Janubiy Koreyalik turistni 6 kundan keyin Queensland shtatidan topishdi. Biroz kechikkanimizda bilmayman nima bo'lardi. Qayerga ketganini bilganimiz uchun topish oson bo'ldi shekilli. 25 yoshdagi Juhi Xan Tuli shahriga yaqin yerdagi toqqa sayr qilgani chiqib ketgan edi. O'zining aytishicha, tabiatni rasmga olayotib jardan qulab bir necha soat hushsiz yotgan. Ammo uning guruhda yo'qligini hamrohlari darrov sezmagan. Uni qidirish ishlari 5 kundan keyingina boshlangan. Natijada sayyoh qizni sharsharaning yonidan topishdi. Uning omon qolishiga ham mana shu go'zal manzara sabab bo'lgan bo'lsa kerak, ammo qiz 6 kun och yurgan. Uning ustida yomg'ir pochti bor ekan, shuning uchun qattiq sovqotmagan. Bundan tashqari suvning yonida bo'lgani uchun omon qoldi deb o'ylaymiz. Bu bir mo'jiza desak ham bo'ladi. Hozirda qiz kasalxonada, shifokorlarning ta'kidlashicha qattiq jarohat olmagan. Ahvoli qanoatlantirarlik deb baholandi.
Parijda 16-19 asrlardagi turmaning ichi ko'rgazma uchun ochildi. Uning devorlarida o'sha vaqtdagi yozuvlarni va turli suratlarni ko'rish mumkin. Tashkilotchilarning aytishicha devordagi rasmlar shu yerda jazo muddatini o'tagan mahkumlarga tegishli. Ularning orasida taniqli dramaturg, aristokratlar ham bor. Bu Parijdan uzoq bo'lmagan joydagi Vincennes saroyi 16-19 asrlarda qamoqxona vazifasini o'tagan. Bugungi kunda binoda jamoatchilik uchun maxsus ko'rgazma uyushtirildi. Unda eksponatlar jazo muddatini o'tayotgan kishilar tomonidan devorga tushirilgan qo'lyozmalar va turli suratlardan iborat. Vous allez voir une autre histoire et découvrir. Bu yerga kelganlar 16-asrda ozodlikdan mahrum bo'lgan kishilarning tarixi to'g'risida, ular qanday ayblov bilan qamalganini hamda qanday inson bo'lgani haqida ma'lumot ola olishadi. Bu yerdagi qo'lyozmalarga va suratlarga bir necha asrlar davomida e'tibor berilmay kelingan. Biz bu yozuvlarni saqlab qolishga harakat qilyapmiz. Shu bilan birga hozirgi avlodni ham mazkur tarixiy joy bilan tanishtirishni ma'qul ko'rdik. Ammo ba'zilari o'z ismini yozib rasmlarni tushirishgan. Ularning qatorida saroy xizmatchisi Arman de Bartilla bor. U Napoleon Bonapartni tanqid qilgani uchun 19-asrda qamoqqa olingan. U qamalgan kunidan chiqqunicha bo'lgan kunlarni devorga chizib borgan. Biroq u muddatidan avval ozod etilib, devordagi yozuvi oxirigacha yetmagan. Bundan tashqari mazkur turmada angliyalik dramaturg Jon Vanbrugh va fransiyalik aristokrat Markiz de Sade ham jazo muddatini o'tagan. Bugun sizlar uchun tayyorlangan xabar va lavhalar mana shulardan iborat. Oldinda sizlarni ertangi kunga olingan ob-havo ma'lumoti kutmoqda. Tuningiz osuda o'tsin, xayr-omon bo'ling.